اگر من کروب درگم بو سیز اویگه قیدیم آنم کسل سیزی کتو یبده باقی تریمه دو براغزه سیز بولا بلکم پلگم مختاج درسیز بلکم دکمی تیزی قدکن درسیز التماس اویگه قیدیم آنم زار سیزی کتو یبده ایده ایکیچ باقی سیزی سوره اید اوغلم دو تاوب بیردم آنمم یتمش که کرده ویلمین آلن که یهشت بویلمین هر را کسل هر دل با قسم سوراید رسیه ده خواق نیده بله من خود اوزیگستان خواست ده اصغ دی من ساوغ دسم آنم بیچاره بلم ساوغ دل مقیرب دده بیغلیده اوز کسل Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun qisqacha foydali bo'lgan reklama. Siz o'zingizga qulay aloqa operatori izlayapsizmi? Biz sizga Tele2ni tavsiya etib qolamiz. Men o'zim ham Tele2 aloqa operatoridan foydalanaman. Svyaz yaxshi, internet yaxshi. Yana shuni aytib o'tishim kerakki, aynan bizni podpishchilarimiz uchun Tele2 yanada ko'proq qulayliklar yaratib bermoqda. Opisaniyadagi silka orqali o'tib ko'rishingiz mumkin. O'zingiz xohlagan tarifni tanlashingiz mumkin, xohlagan nomerni tanlashingiz mumkin. Besplatni, ya'ni 0 rubldan 3000 rublgacha bo'lgan номерларни кўришингиз мумкин ва яна энг асосийси доставка бесплатна. Танлаган номерингиз, хоҳлаган тарифдаги хоҳлаган номерингиз сизни уйингизга бепул тарзда етказиб берилади. Эслатиб ўтаман, бизни обуначиларимиз, бизни подписчикларимизга янада қулайлик 90% гача бўлган чегирмалар мавжуд. Ишонмайсизми? Келинг буни текшириб кўринг. Комментариямиз ҳамда описаниямиз бўйича ссылкадан ўтинг ва буни текшириб кўринг. Сизларга тавсия қилиб қоламан. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Soliha. Avvalambor hech kimni o'z jigaridan ayirmasin ekan. Xona hozir opamiz oldalarimizga keldi. Aytishlaricha akalarini yo'qotib qo'ygan ekanlar, ishlagani chiqib ketib, shundan aloqa uzilgan. Hozir o'zlaridan batafsil bilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Meni ismim Robiya. Samarqand viloyati Narpoyat tumanidanman. Men akamni qidiryapman. 2012-yil akam shu hamma qatori Rossiyaga ishlashga ketib, shu bo'yicha uyga qaytib kelmadi. 2015-yilgacha akam bilan gaplashib turdik. Akamning ismi, akam 1977-yil 26-oktyabrda tug'ilgan. Ismi Hamroqul. 3 farzandi bor, 3 o'g'ilchasi bor. 2015-yil akam bilan gaplashib turdik noyabr oyigacha. Shundan keyin akam yo'q, biz bilan gaplashmay qo'ydi. Mana hozir 4 yildan shag'i qidiryapmiz. Qanday qidirdingiz? Orqasidan odam jo'natdingizmi? Qayergadir xabar qildingizmi? O'sha 2012-yil akam bilan birga o'zimni ammamning o'g'li birga ketuvdi, birga ketishuvdi. Ammamning o'g'li qaytib keldi, akam qaytib kelmadi. Ammamning o'g'li qaytib kelgan pulda aytuvdi, akalaring ichyapti, chaqiringlar, chaqiringlar dedi. Biz Peterda edik. Biz akamga arqasidan 10 ming pul jo'natdik. Belitob bizning yonimizga kelishini so'rab, akamda dokumentini bitta joyda kvartirada turgan, endi unisini kvartira pulini to'la olmaganmi, dokumentini bir katta qo'rg'onlik bir bola olib qo'ygan zalokka. Akam daje uni dokumenti yo'qligi uchun o'sha pulni ham ola olmagan. Jo'natgan pullarni ola olmagan, dokumenti boshqa odamda bo'lgan. Bir katta qo'rg'onlik balada qolib ketgan kvartirasida. Bu bola bilan aloqaga chiqdinglar? Chiqdim, so'radim. Qani meni akamni dokumenti dedim. Birinchi aytdi, "Apa turibdi" dedi. "Uyda qidiraman, topibsam" dedi, "beraman" dedi. Keyin men aytdim, "Sani haqqing yo'q birov dokumentini olishga" dedim. Men u bilan ozgina bir qo'pol muomala qildim. Shu bo'yicha telefonim o'chirib keladi, mening dokumentini qaytarib berganman deb, shu bo'yicha men bilan gaplashmadi u bola. Qo'rqitganizdan keyin yo'qolib qoldi. Borib u bola bilan ko'rishishga harakat qildim. Yo'q, men ko'rishmadim. Shu ammamning o'g'li bordi, ko'rgan, pasporti yo'q, menda emas, o'zi olib ketuvdi degan. Boshqa ko'rgan bilganlar yo'q ekanmi? Keyin o'sha ammam o'g'li 3 oy o'sha yerda qidirdi. Kimlardir o'ris, ko'p tanishi o'risligi uchun o'rislar aytgan, buni ismi Roma deb aytgan o'sha yerda. Roma tirik, yuribdi, keladi, lekin ichib yuribdi deykan. Lekin ammamning o'g'li ko'zi bilan ko'rmadi, shu olib kela olmadi-da.
Azizlar, mana hozir opamiz rasmlarini bizga ko'rsatdilar. Ekraningizda mana ko'rib turibsiz. Akalari Yekaterinburgga ketib, ishlagani ketib, o'shandan aloqasi uzilib yo'qolib qoldilar. Yekaterinburgda ishlayotgan yurtdoshlarimiz sizlardan iltimos qilardik, so'rab bilib, bizga qanaqadir ma'lumot yetkazishingizni opamiz qilyaptilar. Ancha harakat qildilar. Iltimos befarq bo'maylik. Aka, aka. Agar meni ko'rib turgan bo'lsangiz, uyga qayting. Onam kasal, sizni kutyapti. Hovlizda kutib o'tiribdi. Iltimos, bir og'iz tiriman deb bir og'izgina ayting. Sizdan hech narsa so'ramaymiz. Faqat tiriman deb bir og'iz aytsangiz bo'ldi. Balkim pulga muhtojdirsiz, balkim dokumentingizni yo'qotgandirsiz. Telefon qiling, bularga men nomerimni tashlab ketaman. Bir og'izgina telefon qiling. Men Peterdaman, San Peterburgdaman. Agar yordam kerak bo'lsa, men sizga yordam beraman. Iltimos uyga qayting. Onam zar sizni kutyapti. Ittay kech faqat sizdan so'raydi, o'g'limni topib berdi. Onam 70ga kirdi. O'ylamang, olinki yoshdi, o'ylamang. Qarri kasal. Har telefon qilsam so'raydi, Rossiyada havo qanday deb. Allayman, xuddi O'zbekistonning havosidek issiq deyman. Sovuq desam, onam bechora, balam sovuqda nima qiyuribdi deb yig'laydi. O'zi kasal. Iltimos uyga qayting. Jon aka, qayting. Rahmat sizlarga. Qozon siqilmay, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yekaterinburgda yurgan yurtdoshlarimiz ham yordamga chiqadi, aloqaga chiqishadi degan umiddamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi, siqilmang. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Rustam akaga ham rahmat. Rustam aka, hammaga ko'rdim, yordam berib yuribsiz. Iltimos, bizaga ham yordam beringlar. Xalq, sizlardan men pul so'ramayman, prosta shu bir og'izgina telefon qilinglar, shu yotirik yuribdi, yo shu bir narsaga muhtojda bir og'iz telefon qilinglar, o'zim borib olib kelaman. Prosta o'shani akamni tirikligini bilsak bo'ldi. 3 farzandi uyda dadam keladimi deb kutib o'tiribdi. Onam, hech kimni o'ylamang, iltimos, faqat onamni o'ylang. Onam sizni hammadan ham yaxshi ko'radi-ku. Siz bizaga bosh edingiz, qaytib kelib boshligingizni qiling, jon aka. Qaytib keling uyga. Ajratasan mana opamizning aytishlari bo'yicha ozgina ma'lumotga ega bo'lsangiz, qanaqadir akasi haqida nimanidir bilsangiz, iltimos aytishingizni so'rayaptilar. Hech bo'lmasa tirikligini bilsak bas, topib olib kelamiz deyapti. Hozirgi opamizga hech qanaqa ma'lumot yo'q. Yordam berishingizni so'raymiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.